richard benet hibsga olingan ayollar va qizlarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik holatlari to'g'risidagi keng tarqalgan xabarlardan g'azabda hech qanday yaxshilanish belgisi yo'qligini ta'kidlaydi richard benet shuningdek tolibonni afg'onistonning xalqaro inson huquqlari bo'yicha majburiyatlarini bajarishga chaqirmoqda u amri bin ma'ruf va nahiy az munkar vazirligi chiqargan kamsituvchi qonun va farmonlarni zudlik bilan bekor qilish jinsga asoslangan zulmga chek qo'yish talab qilmoqda lekin hisobot faqat ayollar haqida emas majburiy nikohdan tortib jinsiy kamsitish bolalar ustidan zo'ravonliklar qoralanadi va afg'on bolalari bu dahshatlardan himoyalangan bo'lishi kerakligini ta'kidlanadi shuningdek muntazam tahqirlash va zo'ravonlikka duchor bo'lgan diniy ozchiliklarni himoya qilish zarurati ham mavjud ushbu hisobotda qiynoqlar kabi shavqatsiz jazolarni to'xtatishga chaqirib noqonuniy hibsga olish mahkamasiz o'ldirish holatlarini tergov qilish talab qilinadi hisobot oxirida bir qator talab va tavsiyalar keltirilgan tolibon ayollarning ta'lim sog'lig'ini ta'minlab cheklanmagan harakatini tiklashi kerak chaqiruv tolibon bilan to'xtamaydi tolibon bilan hamkorlik ayniqsa ayollar va qizlar huquqlariga bog'liq bo'lishi kerak va nihoyat eng muhimi afg'on xalqiga muzlatilgan afg'on pullarini qaytarish talab qilinadi